Bor yo'g'i 6 oyda 6 yoshli Maryamxon qizim arab harflarini o'rganib Qur'onga tushdi. To'g'risini aytaman, 1 yil oldin Maryamxon arab harfi tugur o'zimizni oddiy A harfini ham bilmas edi. Maryamxonni kichkinaligidan hamma darslari bilan o'zim shug'ullantirganman, she'rlarini yodlatardim, lekin ozgina vaqt o'tgandan keyin hammasi esidan chiqib ketardi. O'zim hayron qolib, siqilib ham ketardim. So'g'atlab shug'ullanaman. Nahotki bitta narsani eslab qolish shunchalik qiyinmi deb o'ylardim. Birinchi navbatda ratsiondan shakarni olib tashladim. Uyimizga umuman shakar kirmaydi, lekin boradigan bog'chasida ham bo'lmasligi uchun ratsionni yaxshi bo'lgan maktabga 0-sinfga o'tkazdim va yaxshi arab tili ustozini topdim va tanasidagi hamma yetishmovchiliklarni to'ldirish uchun Child Life'dan kerakli bo'ladigan hamma vitaminlarni berdim. Birinchi navbatda vitamin D, multivitaminlar, kalsiyni berdim. Immunitetlari baquvvat bo'lishi uchun echinatsiyalarni berdim. Mana shu etib o'tgan barcha tanasiga kerak bo'ladigan vitaminlarni berganimdan keyin kompleks harakatda 6 oyda qizim arab tilidagi hamma harflarni yodlab Qur'onga tushdi. Agar siz ham farzandlaringiz kelajakda qoriya bo'lishini xohlaydigan bo'lsangiz, bugundan Child Life'ni vitamin D, multivitamin, vitamin C va sinklarini berishni boshlang. Bu videoni bo'lsa farzandi Qur'onlarga qiynalmasdan tushishni xohlaydigan ota-onalarga yuborib qo'ying.